Odamiy odam demang, o'z izzatini bilmasa. Odamiy odam demang, o'z izzatini bilmasa. Ota onasini qadri qimmatini bilmasa. Dunyoda jondin aziz, dunyoda jondin aziz, eng mo'tabar oliy bashar, bu ikki nuri soda xislatini bilmasa. Bu ikki nuri soda xislatini bilmasa. Doimo farzand uchun bobi haqiqatni ochib, doimo farzand uchun bobi haqiqatni ochib, baxtiyor etgan bu zotlar hikmatini bilmasa. G'am chekin mushbuq padar ham dardiga malham bo'lib, iztirob birla kechirgan holatini bilmasa.